Biz Moskvada oshxona ishlatamiz. Ramazonda shu oshxonani ishlatsak bo'laveradimi? Shundoq ham bu yerda kofirlar ro'za tutmaydi. Bismillah va salatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Musulmon odam ro'za tutish kerak va ro'za tutmagan odamlarga yordam bermaslik kerak. O'zi kofir bo'lgan bilan ular ovqat yeb yurishligi o'zi ma'siyat uni. U kofir bo'lsa bo'ldi, unga hamma narsa halol degani emas-ku bu. Masalan, bir odam bir kofir zino qilmoqchi. Siz unga sharoit qilib bersangiz bo'ladimi? Ha, kofir-ku deb. Shundoq ham kofir-ku deb. Yo'q, bu gunohga yordam bergan bo'ladi. Un kofirligi bitta gunoh, uni zino qilishligi bitta gunoh. Xuddi shunday uni kofirligi gunoh, ro'za tutmaslik yana bitta gunoh. Mana shunga yordam bergan bo'lib qolasiz va uni 100% kofir deb ham bo'lmaydi. Ichida musulmonman degan amal qilmaydigan odamlar bo'ladi. Ular ham kelib turib ovqat yeyishligi mumkin masalan. Bu narsa qisqasi noto'g'ri. Shuning uchun haloldan kasb qilaman, haloldan yashayman, Allohga itoat qilaman degan odam hech qachon ma'siyatga yordam bermaslik kerak. Allohu a'lam.